Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va kanalimiz mehmonlari. 2021 yilda hammalaringizning tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Yana bir bor yangi yillaringiz qutlug' bo'lsin. Hammalaringizga mana shunday to'ylar qilish nasib etsin. Kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Agarda to'yimiz yoqmagan bo'lsa, kanalimiz yoqmagan bo'lsa, dislayk bosmasdan chiqib ketishlaringizni so'rab qolaman. Yeah.
Yana bir bor assalomu alaykum, qadr qadrlashlari. Mana bugun shu to'yimizning oxirlashishi bo'lsa kerak deyman. To'ylarimiz juda chiroyli, yaxshi, ko'ngildagidek hammaga yoqqan bo'lsa kerak. Tinchgina, yaxshigina o'tayapti. Har narsaning oxiri bor. Endi shu 2 yoshga sog'lik, salomatlik, uzoq umr, baxt, saodat uylariga fayzi baraka, teshik omonlik bersin. Mana shu uy bekalariga ham parvardigor umrlarini uzoq, dillarini sog'. Mana Alifa singlim bilan Mo'ydin kuyov 5-chi o'g'lini uylayapti. Xudo bergan 5-ta o'g'illari bor. 5-chisini o'g'layapti, uylayapti. Shularga ham omad, ishlariga rivoj bersin, umrlari uzoq bo'lsin. Uylanmaganlar uylansin, turmushga chiqmaganlar turmushga chiqsin. Shundaqa to'ylarda biz qatnashaveraylik. Iloho amin. Tinchlik xotirjamlik ber, sog'lik, fayzi baraka, ishlarga rivoj. Shu uylarga fayzi baraka, tinchlik, omonlik. Shu shaharimizning eng yaxshi kelin kuyov bo'lib yurishdan Allohdan so'rab qolamiz. Xush kelibsizlar aziz mehmonlar. Kamchilik bo'lsa bizdan uzr. Amin. Alloh. Rahmat. Hammaga sizga rahmat. Qatta kamera. Sağ bo'lasiz, sağ bo'lasiz. Hurmatli aziz mehmonlar, ana bugun davramiz yaqin topdi. Xudolarim, mehmonlarim, onlayn qondoshlarim, hammalaringiz to'y ko'ringlar. Mana bugun hammalaringizga xush kelibsizlar deb qolaman. Sağ salomat. Mahallamiz uylaringizga yetib borishda Allohdan so'rab qolamiz. Rahmat. Xush kelibsizlar. Rahmat aslan. Kechamiz yaxshi o'tdi. Kunimiz ham boshli bo'lsin. Yana bir bor keyingi yo'larimizga to'ylar muborak bo'lsin deya baxtlar bilan kutib qolamiz. Xush kelibsiz aslan.
Oh, yeah, can you?